2019 yilning 1-avgustidan boshlab byudjet muassasalari va tashkilotlari xodimlarining ish haqi, pensiyalar, stipendiyalar hamda nafaqalar miqdori 1.1 baravar oshirilsin. 2. 2019 yilning 1-avgustidan boshlab O'zbekiston Respublikasi hududida eng kam ish haqi oyiga 223 ming so'm, yoshga doir pensiyalar oyiga 436 ming 150 so'm, bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladigan nafaqa oyiga 436 ming 150 so'm, zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nafaqa oyiga 267 ming 650 so'm miqdorida belgilansin. 3. Belgilansinki, 2019 yil 1-avgustdan boshlab 2-chi guruh nogironligi bo'lgan shaxslarning nogironlik pensiyalari eng kam miqdori yoshga doir eng kam pensiyaning 50%dan 75%ga oshiriladi. 2-chi guruh nogironligi bo'lgan yolg'iz shaxslar pensionerlarning pensiyalarga ustama miqdori eng kam ish haqining 50%dan 75%ga oshiriladi. Boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi miqdori mehnatga layoqatsiz oila a'zolari soniga amaldagi foizlar nisbatini saqlagan holda yoshga doir pensiyaning eng kam miqdoridan kelib chiqib belgilanadi. 4. 2019 yilning 1-avgustidan 1 guruh nogironlik nafaqasi. Shuningdek, 16 yoshdan katta bolalikdan 1 guruh nogironlik nafaqasi oluvchilarga har oyda eng kam ish haqining 25% miqdorida qo'shimcha to'lov joriy qilinsin. 5. Moliya vazirligi, Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi, boshqa manfaatdor vazirlik va idoralar, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari, O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetidan moliyalashtiriladigan tashkilotlar va muassasalar bilan birgalikda byudjet muassasalari va tashkilotlarining ish haqi, pensiyalar, stipendiyalar va nafaqalar miqdorlarining mazkur farmon qoidalaridan kelib chiqqan holda o'z vaqtida qayta hisoblab chiqilishini ta'minlasin. 6. Byudjet muassasalari va tashkilotlari xodimlarining ish haqi, pensiyalar, nafaqalar va stipendiyalarining oshirilishi bilan bog'liq xarajatlar O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti va O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi hisobidan amalga oshirilsin. Ish beruvchilarga ish haqi miqdorlarini qonun hujjatlarida belgilangan mehnatga haq to'lashning eng kam miqdoridan kam bo'lmagan holda to'lashni ta'minlab, ish haqi miqdorlarini eng kam ish haqiga muvofiq oshirish tavsiya etilsin. 7. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 21 maydagi mehnatga haq to'lash, pensiyalar va boshqa to'lovlar miqdorlarini aniqlash tartibini takomillashtirish to'g'risidagi PF 5723 son farmoniga muvofiq 2019 yilning 1-sentyabridan eng kam ish haqi miqdori o'rniga mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori, bazaviy hisoblash miqdori va pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori kiritilayotganligi ma'lumot uchun qabul qilinsin. 8. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 21 maydagi mehnatga haq to'lash, pensiyalar va boshqa to'lovlar miqdorlarini aniqlash tartibini takomillashtirish to'g'risidagi PF 5723 son farmoni 1 bandida 2 xat boshidagi 577 ming 170 raqami
634 880 raqami bilan almashtirilsin. 3-chi xat boshidagi 202730 raqami 223000 raqami bilan almashtirilsin. 4-chi xat boshidagi 202730 raqami 223000 raqami bilan almashtirilsin. 9-chi O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018 yil 13 oktyabrdagi ish haqi, pensiyalar, stipendiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risidagi PF 5553 son farmoni uning 4 va 8 bandlari istisno qilingan holda 2019 yilning 1 avgustidan o'z kuchini yo'qotgan deb hisoblansin. 10-chi O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi boshqa manfaatdor vazirlik va idoralar bilan birgalikda 2 oy muddatda qonun hujjatlarida ushbu farmondan kelib chiqadigan o'zgartish va qo'shimchalar to'g'risida Vazirlar Mahkamasiga takliflar kiritsin. 11-chi mazkur farmonning ijrosini nazorat qilish O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Aripov zimmasiga yuklansin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev.